Yo'q, Ye, tog'a, tog'a, kredit. Tog'ajon, to'xtang, yugurtirmang, kredit to'lang. E, yo'q bola. Yugurtirmang, tog'a. Tog'a. Kredit to'lang, tog'a. Yurakni gemorroy qilasan-ku, uyga kir. E, Bozorov Bo'ston, kreditingiz bor. Og'zingni yopqan, choydan oqan. 2,5 million. Bittasi berish kerak edi, o'sha bersa ertaga yetib beraman senga. Boring, hozir olib keling, man kutib o'tiraman. Ya bugun ketolmayman, man loy qilishim kerak. Boring, olib keling, man ungacha ko'rib turaman. Hech kimda qarz yo'q edi-ku mana ne. Ketdim, ko'cha aylanib kelaman. Ya nima bo'ldi? Nima aylanib kelim yo'q ekan. E, Lekin bitta magazin ichini berayotgan joy bor edi, o'sha bersa agar. Boring, olib keling hozir. Ya man devorlar oqlashim kerak, bugun vaqtim yo'q mani. Boring, tezroq borib keling, man ketishim kerak. Ketdim, shoda bilan ikki qo'l karta qoqib kelaman. Bo'ldimi? Hop, pishilla yopdimi buraging yana? E, akajon, to'lang, uyimga ketay. E, to'g'risi o'zim ham jonimga tegdi. Hozir sigir chiqarib sotaman, pulni olib kelaman. Qutulamanmi keyin? Shunday qilaylik. Bo'ldi. Sen o'tlanib turgungacha. Hozir aka sigirini sotib kelib kreditini to'lasam, man ham uyga ketardim. Bolalarim ham katta bo'lib qolgandir. Ukajon, mana bozor ko'tar, to'g'risi. Bozor bo'lganimiz yo'q. Rahim sartarosh bilan narda beradilar bu kishi. Og'zingni yop, bor yo'qol molxonaga. Asan shu yerlarni og'darib turib, man pul topib kelaman kreditga. E, bo'ldi endi aka, odam yosh bola ko'ryapsizmi? Ertalabdan kechgacha orqanglardan yuguraman. Aybim bankda ishlaganimmi? Kredit olgan aka to'lab qo'ying-da aka. Man ham odamman. Osh. Ish qilib olib kelsinlar-da.